Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH US kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda online do'kon web dizaynini Adobe XD'da tayyorlaymiz. Hozirgi qiladigan ishimiz taxminan mana bunday bo'ladi. Ya'ni bosh sahifa. Agar sizda ayollar uchun oyoq kiyim kerak bo'lsa, shunchaki poyabzal ustiga bosganingizda o'sha ayollar poyabzali sahifasiga o'tadi. Va bu yerda ayollar poyabzali katalog, ya'ni to'plamlar keltirilgan. O'sha to'plamdan qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, o'sha poyabzal ustiga bosganingizda o'sha poyabzalning sahifasi kelib chiqadi. Va undagi ma'lumotlarni o'qib, agar yo'qsa narxi, yo'qsa agar bemalol buyurtma berish imkoniyati sizda bor. Mana shu narsani biz Adobe XD'da ko'rib chiqamiz. Agar sizda erkaklar oyoq kiyimi sahifasi kerak bo'lsa, shunchaki bu yerdan erkaklar uchun matn ustiga bosganingizda erkaklar oyoq kiyimi sahifasiga o'tiladi. Va bu yerda ham mana shu erkaklar oyoq kiyimlarini to'plamlari bor. Xohlagan bir to'plam agar qaysi oyoq kiyim sizga ma'qul bo'lsa, o'sha oyoq kiyimni ustiga bosganingizda u haqda ma'lumotga ega bo'lasiz. Ya'ni misol uchun oyoq kiyimimiz 500 ming so'm ekan, bu yerda buyurtma berishingiz mumkin. Bu yerda kompaniya ijtimoiy tarmoqlarini joylashtirasiz. Bosh sahifa. Yo'q bo'lmasam keling, qishki kiyimlar kerak bo'lsa, mana qishki kiyim. Buni ham narxi 500 ming so'm. Narxlarni o'zingiz xohlagandek qo'yish imkoniyatiga egasiz. Yo'q bo'lmasam ushbu poyabzalimiz. Buni ham narxi shunchaki 500 ming so'm yozilgan. Bu yerda buyurtma berish, ijtimoiy tarmoqlar. Ayollar uchun nimasiga o'tsangiz, buyagi yana ayollar to'plamiga o'tiladi. Yoki bo'lmasa bosh sahifaga qaytish imkoniyati ham sizda mavjud, ya'ni mana bunday. Va bu yerdan erkaklar uchun oyoq kiyimga ham o'ta olasiz. Endi biz hozirgi Adobe XD'da tayyorlamoqchi bo'lgan web onlayn do'konimizni web dizayni taxminan mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ushbu rasmlar o'rniga siz kompaniyani original oyoq kiyimlarini ham qo'yishingiz mumkin. Ya'ni sizga kerakli bo'lgan materiallarni siz Photoshopda yoki bo'lmasa boshqa bir dasturda PNG formatda saqlanib qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni tayyorlab bo'lishingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa darsligimizni boshlaymiz. Eng birinchi qiladigan ishimiz artboard yaratamiz, ya'ni bu yerdan 1920 ga 1080 piksel veb o'lchamdagi artboard yaratamiz. Ustiga bosamiz. Buni o'rtaga olamiz. Endi bunga bitta shakl chizamiz. Ya'ni mana bunday ko'rinishda. Yaratgan shaklimizga o'zgina ishlov beramiz. Ya'ni yon taraflarini o'zgina qayirib, bu yerda border qo'shamiz. Belgichani belgilaysiz va border qo'shasiz. Endi buni rang beramiz. Line gradient tanlaysiz. Ko'p belgilaymiz misol uchun. İkinci nuqtani belgilab, yashil tanlasak ham bo'ladi. Ya'ni mana bu shaklda. Buni o'zingiz xohlagandek rangni joylashtirish imkoniyatiga egasiz. Ko'proq och ranglardan foydalanishingizni tavsiya beraman. Hozirgi darsimiz faqatgina sizlarga o'rgatish uchun maxsus tayyorlanyapti. O'rtaga olamiz select instrument yordamida buni. Endi lineykadan foydalanamiz, ya'ni mana bu yerda select instrumentni olib kelganingizda lineykani ko'rish imkoniyatiga bo'lasiz. Kerakli joyga joylashtiramiz buni. Endi ushbu shakl yordamida chizamiz. Va uni ham yon taraflarini qayiramiz, ya'ni mana bundan ko'rinishga. Endi buni kerakli nuqtaga joylashtirasiz. Buni mana bu yerdan ko'rinish darajasini pasaytiramiz. Yoki bo'lmasam o'sha rangdan ham mana bu yerdan pasaytirish imkoniyati bo'lsa-chi. Borderni olib tashlaymiz. Bu yerga yozamiz.
keling. Birinchisi bo'sh sahifa bo'ladi. Bo'sh sahifa. Bu yerdan kattalashtiramiz o'zini. Shuni o'zidan bitta kopya ko'chiramiz, ya'ni alt yordamida. Endi bunga erkaklar uchun deb yozamiz. Bundan ham yana bitta kopya ko'chiramiz. Buni ustiga 2 marta bosib, bunga ayollar uchun deb yozamiz. Ayollar uchun. Endi bunga nom berishimiz, shrif berishimiz kerak, nom deyman, uzr. Misol uchun mana bunday shrifdan foydalansak ham bo'ladi. Keling, buni ham o'zgartiramiz. Ham o'rtaga olamiz. Ham o'zgartiramiz. Orasidagi masofani ozgina kattalashtiramiz, ya'ni ochib olamiz. Mana. Endi bu yerga o'sha kompaniya ikonchasini, ya'ni logotipini joylashtiramiz. Kerakli materiallarni men PNG formatda uchun tayyor qilib qo'yibman. Siz ham avval materiallarni tayyor qilib, keyin ishlashingiz maslahat beraman sizga ham. Uni kichiklashtiramiz. Ozgina aylantiramiz mana bunday ko'rinishda. Endi poyabzallar do'koni yozib qo'yamiz. Poyabzallar do'koni. D koni. Ushbu tekstimizni orasini salgina qisqartirishimiz kerak. Buning uchun mana bundan foydalanamiz, ushbu funksiyasidan. Orasini salgina zichlashtiramiz, yaqinroq olib kelamiz. Va buni bu yerdan bitta lineyka olib olamiz. Yana bitta. Endi mana shuni o'ziga o'sha lineyka bilan barobar qilib qo'yamiz uni. Lineykani olib tashlaymiz. Uzoqlashtiramiz endi. Endi qiladigan ishimiz boyagi erkaklar uchun va ayollar uchun poyabzalni qo'yish bo'ladi. Bu importni bosamiz va ikkita foto yuklaymiz. Misol uchun ikkita fotoni import qilamiz. Bittasini belgilab mana buni ko'rinishga olamiz birinchisini. Endi ushbu rasmimizni ham aylantirib olamiz o'zgina mana bunday ko'rinishda. Yana lineyka kerak bo'ladi. Lineykani mana bu yerdan olamizda. Yana bitta lineyka tushirib, ikkinchi poyabzalimiz pastidan joylashtiramiz. Va o'sha lineykaga moslashtiramiz gradusini. Endi tekst kiritamiz va misol uchun ayollar uchun deb yozamiz. Yoki ayollar poyabzal yozsak ham bo'ladi.
ayollar poyabzallari. Poyabzal. Yoki xohlagan tekst kiritsangiz bo'ladi. Men shunchaki sizga ko'rsatish uchun yozyapman. Shriftni o'zgartirsak bo'ladi. Sochi keling, shriftni bu yerdan o'zgartiramiz. Endi shuni o'zidan bitta kopiya ko'chirib bunga erkaklar poyabzal deb yozamiz. Poyabzal. Mana ko'rib turganingizdek yozib ham oldik. Endi tekstimizni ostiga joylashtiramiz kerakli nuqtaga. Mana do'stlar, joylashtirib ham oldik. Endigi qiladigan ishimiz bu yerda ijtimoiy tarmoqlar ikonchalarini yuklash bo'ladi, ya'ni qo'yish bilan. Bunda plugindan yordam so'raymiz, ya'ni bu yerda bir necha pluginlarni men yuklab bo'lganman. Agar sizda bo'lmasa, shu pluginlar mana bu yerda plus ustiga bosasiz va browserda shunchaki mana ikon tur dizayn yozilgan. Ushbu programmani nomini yozib o'xtarib topasiz. Bu yerda uje saqlanib qolgan programmalaringizni ko'rishingiz mumkin, ya'ni pluginlaringizni ko'rishingiz mumkin. Keling ushbu nomimiz orqali, misol uchun birinchisi Telegram deb yozsak agar, Telegram. Bizga Telegramni nimasini beradi. Ya'ni mana do'stlar ko'rib turganingizdek. Va ushbu ikonchamizni kerakli nuqtaga joylashtiramiz. Shiftni bosib turgan holda katta kichik qiladigan bo'lsangiz, uni holati o'zgarmaydi. Agar shiftni bosmagan holda o'zgartirsangiz, mana bunday holatda o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun buni holatini buzmagan holda shift yordamida kichiklashtiramiz. Endi bunga rang bersak bo'ladi. Buning uchun o'sha rasmning ustiga, belgining ustiga bosib, bu yerdan rangini ko'p qilamiz, ya'ni Telegram rangini beramiz. Ozgina border qo'shamiz bu yerda. Qo'shmasak ham bo'ladi. Mana do'stlar, o'zingiz xohlagan rangni berasiz, ma'qul rangni. Keyingisi Instagram. Bu yerdan yerga olib kelamiz. Shiftni bosib turib kattalashtiramiz. Mana shuni. Endi bunga ham rang beramiz. Bunga rangni line gradientdan beramiz. Ya'ni birinchisini pusht rangni belgilaymiz va ikkinchi nuqtamizni qizil rangni belgilaymiz. Ya'ni mana bunday ko'rinishda o'zining rangiga o'xshash. Keyingisi Facebook. Facebookda ham xuddi shunday Facebook deb yozasiz. Va bu yerdan o'zingizga kerakli belgini olasiz. Ma'qul bo'lgan belgi. Şimdi kattalaştıramız. Bunga ham line gradient nasıldan üslubundan faydalanamız. Kök rangdan işletemiz bunu. Ve bu noktası yok yine açır. Yani bana bunu. Endi bu yerga chegirma rasmini joylashtiramiz. Import qilamiz buni. Kerakli joyga joylashtiramiz.
Endi keling ichiga. Ichiga matn yozamiz, ya'ni chegirmalar. Chegirma. A buni rangini hozir biz o'zimizga kerakli rangni bu yerdan beramiz. Ya'ni oq rang. Kichiklashtiramiz. Endi minus 20 qilamiz. Ya'ni 25% chegirma bor degani bu. Foizini kiritamiz bu yerdan. Mana shunday holatda. Ozgina aylantiramiz. Bunu ham. Agar aniq gradusni ishlamoqchi bo'lsangiz, mana bu yerdan o'sha gradusni berasiz. Ya'ni tekst gradusini qarasangiz 22%, keyingi tekstimizniki esa 20%. Buni ham 22% qilib gradusini kiritasiz. Ya'ni minus 22 kiritsangiz agar mana shu ikkalasi bir xil gradusda aylanadi. Endi hozir men mana bu yaratgan shaklimizga xato rang berganman, ya'ni solid colordan buni rangini oq qilamiz va artboardga rang beramiz. Artboardni bu yerdan belgilaymiz va mana bu yerdan rang kiritamiz, line gradient. Mana bu holatda buni kerakli nuqtaga joylashtiramiz va keyingi nuqtani belgilab bunga misol uchun yashil rang beramiz. Ko'proq och rangdan foydalanishingizni maslahat beraman. Mana bu. Artboardimizni belgilaymiz. Rangni kirganimizda uni sozlash o'zingiz xohlagan tarafga joylashtirish imkoniyati bor. Endi buni ozgina kuchaytiramiz. Bu yerdan ko'rinish darajasini. Mana bunga ham makirtishimiz kerak bo'ladi. Endi layers paneliga o'tib, ushbu nimamizni pastga tushiramiz. Agar Photoshopda ishlasangiz, slaylar bilan ishlashga o'xshab ketadi bu. Bunga ham endi rang beramiz bu yerda. Pipetka yordamida mana bundan nusxa olamiz. Border dop tashlaymiz. Endi ozgina dizayn ishlatamiz bu yerda shu instrument yordamida.
ushbu shaklimizga rang berishimiz kerak bo'ladi. Border dop tashlab bu yerdan rang beramiz. Misol uchun ko'k rang, ko'kimsim yashil rang tanlaysiz. Endi shakllarni aniqlashtirib olamiz. Hikmatda bo'lish yordamida. Tepaga chiqamiz. Mana do'stlar, kerakli rangni berdik. Endi bunga ozgina liner gradientdan foydalanamiz. Ya'ni mana bunda tag ozroq to'q bo'ladi, usti esa och. Bu yerda ham mana shunday shakl beramiz. Misol uchun keling, rom shaklini beramiz bu yerda. Bunga ham rang beramiz. Border tashlangan line gradient. Ctrl Z qilamiz. Bunga endi pipetka yordamida ozgina rang ko'chiramiz. Nusxa olamiz, ya'ni shu pipetka yordamida nusxani oldik. Rang endi qanday rang berish sizning ideyangizga bog'liq. Borderni olib tashlaymiz bunda ham. Ushbu shaklimizni ham past qatorlardan joylashtiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, birinchi saytimizda nimasini ham tuzib oldik. Endi keyingi sahifaga o'tamiz. Ya'ni erkaklar oyoq kiyimini sahifasini tuzib chiqamiz. Bundan ishni tezlashtirish uchun bitta kopiya ko'chiramiz. Buni mana olib tashlaymiz. Ozgina kichiklashtiramiz. Endi shakl ozgina dizayn yaratamiz. Bunda
Endi bunga rang veramiz. Misol uchun keling to'q rang beraylik. Ya'ni mana bunday. Endi bu yerga yozamiz. Misol uchun sifatli poyabzallar to'plami. Rang oq rangda bo'lgani uchun bizga ko'rinmayapti. Bu yerdan shuning qora rangiga kelsak-da ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerdan so'zlasangiz ham bo'ladi. Misol uchun mana bundan ko'rinishda yoki bo'lmasa mana bundan ko'rinishda. Agar yon tarafga qo'ysangiz agar mana bundan qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana shu ko'rinishda qo'ysangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa bu ko'rinishda mana bu yerga qo'yamiz. Bunga ham rang bersak bo'ladi. Buning uchun ko'k rangni o'zidan foydalanamiz. Endi birinchi kataloglarni bu yerda namuna olamiz. Shuning uchun uchta oyoq kiyim hozircha bo'ladi. Kichiklashtiramiz. Keyingi rasmni olamiz. Uni ham kichiklashtiramiz. Keyingisini ham olib. O'zi xohlagandek joylashtirasiz. Endigi qiladigan ishimiz mana bundan to'z kopya ko'chiraylik. Mana bunu ham tuzib chiqdik. Keyingisi yana ishni tezlashtirish uchun shuni o'zidan kopya ko'chirib ostidan joylashtiramiz. Endi rasmlar joyini o'zgartiramiz. Birinchisini olib to'g'irlab buni joyiga qo'yib qo'yamiz. Va ikkinchisini mana bu yerga qo'yasiz. Mana birdan quflaymiz va ko'rintirmay qo'yamiz. O'zicha keyingi rasmlarni joylashtirib olganimizcha. Endi ko'rsatsak ham bo'ladi. Sochib keyingi qiladigan ishimiz yana to'rtburchak shakldan olib buyurt sotib oling, ya'ni buyurtma bering masini chizamiz.
Koyamız bana bunu aylantıramız. Tuzu. Şlo veramız yani. Bunun ham rengi verilmiş gerek. Asosan yeşil rengle buluş gerek bu. Bu yerge matın kırtamız. Sol için. Büyürtme veriş. Büyürtme. Teksti, bronta bir teksti bana bir yerden kopya kuşuramız. Bir yerde okuyamız. Bu yerge 2 matta bozganımızda özgürtür inkoniyat bizden mavcut buladı. Büyütme vereyim. Bu tekstimizi ok rengi olamız. Saklandık boyamız. Join builder koyamız. Şimdi kelin bunu prototip yordamında olduğundan kuramız. Yani kanda işletici arayanı. Bunun için prototip rejimi yutamız. Şimdi sol için bana bunu üstüye bozganımızda bu sahifaya ötüş için bunu belgileyemiz ve bundan bana bu sahifaya ulayımız. Bana şuna tekstimizde ham bana şuna aklamız. Eğer ayollar kimin ise ayollar sahifası ötkazız. Hazır yasa için vaxt getirdi. Şunun için kursatmadım. Şimdi ushbu sahifadan mana bu katalog ustiga bosganingizda mana shu dizaynni o'tish uchun bundan ham prototip yordamida mana bunga ulaysiz pastki sahifaga. Agar buni sahifasi bo'ladigan bo'lsa, buni sahifasi bo'lasiz. Bundan bo'lsa, buni sahifasi bo'ladi. Va yondan nimani o'zgartiramiz, avto animatsiyaga qo'yamiz buni. Keling, buni ham avto animatsiyaga qo'yamiz. Endi boş sahifa degan tekstimizga boş sahifaga o'tish uchun mana shu birinchi yaratgan nimamizga qaytaramiz. Mana boş sahifani tanlaymiz bu yerdan. Bunlaymiz va mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Endi keling, bo'sh sahifaga qaytamiz. Mana do'stlar, misol uchun buni sahifasiga, poyabzal sahifasiga o'tmoqchi bo'lsangiz, bosganingizda mana bundan natija yuz beradi. Endi buni ustiga bir marta bosganimizda buni sahifasiga o'tamiz. Yana qaytmoqchi bo'lsak, buni mana shu tariqa ishlaysiz. Hozir bularning sahifasi yo'q. Agar bularga ham alohida bir sahifa tayyorlab, prototip yordamida ishga tushirsangiz, ajoyib bir dizayn hosil bo'ladi, ya'ni sayt dizayni. Buyurtma berish uchun ham
adilini bir sayfa tuzish kerak bo'ladi. Ozman sizlarga tuzaman desam ko'p vaqt oladi. Shuning uchun shunchaki kerakli bo'lgan tushunchani berib o'tmoqchi edim. Mana endi bo'sh sahifaga qaytamiz. Mana ko'rib turganingizdek mana shu tariqa ishlaydi. Avtoanimatsiya. Mana do'stlar ko'rib turganingizdek onlayn do'konimizda veb-saytini Adobe XD'da qanday tuzishni ko'rib chiqdik. Agar ushbu video darsligimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.